Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Sizlar bilan sog'lik omonlikda ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Sizlarga, xudo xohlasa, yangiliklarni chiqarishda davom etamiz. Video boshlamasidan manzillarimizni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, To'rtko'l tumani Televishgan ro'parasida bo'ladi. Bozor tarafdan kelishlaringizda Kolsoydan o'tgandan chap qo'llaringizda, Hokim bog' tarafdan kelishlaringizda yo Go'rg'oz tarafdan kelishlaringizda o'ng qo'llaringizda bo'ladi, do'stlar. Tovuq ketaklarimiz, ya bu tovuq ketakimizni shogirdlarimiz ishlagan va bizlara sotib olib kelib berib qo'yibdi. Размер i 1 metr, 1 metr, uzunligini 2 metr bo'ladi. Ustida шифер i bor. Buni ham угонник dan ishlangan, do'stlar. Ko'rishlaringiz mumkin. Угонник dan ishlangan. Осинковка сетка dan qo'yilgan. Nalari, shpangaletlari, ruchkalari qo'yilgan. Шифоньер da фольга si bor. Chiroylatib ishlangan. Xo'p, buni narxini keladigan bo'lsak, 1 million 150 ming so'm. Доставка si ichida bo'ladi, xudo xohlasa. Shaharning ichine. Ya bu o'zlarimiz mahsulot bo'ladi, do'stlar. Bu sotildi, do'stlar. Lekin shundan mana заказ bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. 1 million 450 ming so'mga sotilgan. Chiroyli deb, keplatib chiqarilgan. Bu листовой сетка dan ishlangan, metri 90 ming so'mdan tushadigan сетка bu metri. Shuning uchun narxi, шифер i nalarini hisobina narxi qimmatroq chiqqan. 1 million 450 ming so'mga sotildi, do'stlar. Xudo xohlasa, bugun chiqazib yuboramiz. Yaproqli экозабор larimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, hali mavjud. Yana ko'rishlaringiz mumkin. Mana qishdan qo'yaverasizlar bemalol, yozdan qo'yaverasizlar. Qishda pishda qor porni o'tkazmaydi, yozda soya salqinda o'tirasizlar. Bularni ham bemalol qishdan ishlatib bilasizlar. O'zlarimiz ham shu uyga shuni yasab qo'yganmiz. Qishda клеёнка bilan o'rab qo'yaveramiz, do'stlar. Bularni shuning uchun yozgi deb o'ylab qo'ymanglar. Har qanday сетка lar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizada bor. Qora qog'ozlar bor, yana 15 metrlik, 11, 10 metrlik, 10 metrlik izollar bor. Bular 90 ming so'mdan, 45 ming so'mdan, 85 ming so'mdan, do'stlar. Endi сетка larimiz bor. Bir qo'ysangiz 10-15 yil turadilar bular ham. Bular 120 ming so'mdan, 2 metr, 1 metr bo'ladi, do'stlar. Soya сетка lar bor hali. Hamma turli сетка larimizdan bor, xudo xohlasa. Склад imizda yana ko'p tursalar mavjud. Yana sim сетка lar deysizlarmi? Rulon yashil сетка larmi? Стеллаж larimiz ham bor, do'stlar. 1 million 700 ming so'm стеллаж larimiz. Har bir полка si 200 kilodan ko'taradi. Shunday deb asta, xudo xohlasa, vaqtimiz bo'lganda shunday ma'lumotlarni berib o'taveramiz. Endi сетка larimiz bor. Uchlik sim, do'shki 5 5, 6 6 deylar, lekin santimetrda o'lchasangiz 5 5 chiqadi. 2 metr, 10 metr ruloni 500 ming so'mdan. Сетка larimiz bor 20 ming, 40 ming. Xo'p, yana 3D забор larimiz bor, do'stlar, 3D забор lar. Xo'p, yana 1.50 ga 2.5, 7 ga 20 bo'ladi do'shki, simi 3.5lik 110 ming so'm, 1.20 ligi 90 ming so'm bo'ladi, do'stlar. 5lik sim xitoychilarniki, do'stlar, чистый 5lik bo'ladi simi. Краска si, контачка si garantiya bo'ladi. 4lik simi, 5lik simi, 5lik simi, 5lik simi do'shki 7 ga 20 si, orqasi 9 ga 20 si. Orqasi 4lik ham 7 ga 20 bo'ladi, do'stlar. Bularga 1 yil garantiyasini ham beramiz. Shu nelarnikini, nima desa, zavodni o'zi garantiya berib qo'yibdi. Bizlar ham una garantiya beramiz. Bularga garantiya yo'q, lekin, do'stlar. Листовой сетка larimiz hamma turlari bor. Ko'rishlaringiz mumkin, do'stlar. Arg'anday габион сетка lar bor. 2 metrlik забор lar bor, xudo xohlasa, 2 metr, 2,5 metr, 140 ming so'mdan danasi. Листовой сетка larimiz ham sarisi 130, yashili 120, orasi 170, nabisi 160. Shuningdek, do'stlar. Kanalimizga bir layklarni bosib, obuna bo'lib qo'ysangiz, sizlardan bag'oyat xursand bo'lamiz. Keyingi videolarimizda sog'lik omonlikda ko'rishguncha.